अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाह। أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين दुनिया में इंसान माल खर्च inson dunyoda shaxsiy xotirjamligi, rohati va maqsad muddaosi uchun pul sarflaydi hamda gohida sadaqa ehson ham qiladi. Biroq bugun dunyoda bir maqsad uchun bir qo'lga jamlanib dunyoning har bir mamlakati va shahrida pul sarflash uchun taqdim etayotgan va maqsadlari dinni yoyish va xalqqa xizmat qilishdan iborat bo'lgan jamoat yoki guruh yo'q. Ha, biroq faqat bitta jamoat bor. U bo'lsa bu ishlarni bajarmoqda. Ana shu jamoatni Alloh taolo shu maqsad uchun qoyim qilgan. U jamoat payg'ambar sallallohu alayhi vasallam ning haqqoniy qulining jamoatidir. U jamoat Masih Maud va Imom Mahdining jamoatidir. U jamoat o'tgan taxminan 128 yildan beri islom va insoniyatga xizmat uchun o'z mol-mulkini qurbon qilmoqda. Zero Hazrat Masih Maud alayhissalom bu jamoatga Qur'on ta'limoti asosida mol davlatini to'g'ri sarflash idrokini ato etgan. Hazrat Masih Maud alayhissalom bir joyda shunday deb marhamat qiladilar. Men qayta ta'kidlab aytaman. Alloh taolaning yo'lida sarflanglar. Bu Alloh taolaning buyrug'idir. Zero islom hozir inqiroz holatidadir. Tashqi va ichki kamchiliklarni ko'rib ahvolim tengsizlanadi va islom muxolif dinlarning o'ljasiga aylanmoqda. Sharoitlar shunday bo'lganda biz islomning rivojlanishi uchun hech narsa qilmaymizmi? Alloh taolo ana shu maqsad uchun
bu jamoatni tuzgan. Demak, bu jamoatning rivojlanishi uchun sa'y harakat qilish aynan Alloh taolaning buyrug'i va roziligiga muvofiqdir. U zot alayhissalom yana davom etib shunday deydilar: kimda kim Alloh taolo uchun bersa, men unga ko'p marotaba ko'proq beraman. Unga dunyoning o'zida ko'proq ato etiladi va o'lgandan so'ng oxiratdagi mukofot, ya'ni qanchalik rohat topganini ham ko'rib oladi degan va'dalar ham Alloh taolo tomonidandir. Hozir men sizlarning barchangizning e'tiborini islomning taraqqiyoti uchun o'z mol davlatlaringizni sarflashga qarataman. Demak, u zot alayhissalomning sahobalari bu narsani tushunib, o'z mol-mulklarini diniy maqsadlar uchun taqdim etganlar. U zot alayhissalom o'zlariga erishganlarning moliyaviy qurbonliklarini ko'p joyda zikr qilganlar. Masalan, u zot alayhissalom kitoblarni chop etish va boshqa maqsadlar uchun ko'pgina moliyaviy chaqiriqlarni o'rtaga tashlar edilar. Shuningdek, Masih minorasini qurish uchun ham chaqiriq qilganlar. U zot alayhissalom ikki kishi, Munshi Abdul Aziz sohib va Shodixon sohibni zikr qilib shunday dedilar: mening jamoatimdan barchalar rashk qiladigan ikki samimiy kishilar bu ish uchun chanda berdilar. Ulardan bittasi Munshi Abdul Aziz bo'lib, u Gurdaspur rayonida soliq xodimi bo'lib ishlaydi. U oz maoshli bo'lishidan qat'iy nazar bu ish uchun 100 rupiya berdi. Men o'ylaymanki, bu 100 rupiyani bir necha yil to'plagan bo'lsa kerak. Bu kishi shuning uchun maqtovga loyiqdirki, u yaqinda yana bir boshqa ish uchun ham 100 rupiya bergan. Jasurlik ko'rsatgan ikkinchi samimiy kishi Siyalkotlik yog'och sotuvchi Miya Shodixon sohibdir. Yaqinda u kishi bir ish uchun 150 rupiya berib qo'ygan. Endi shu ish uchun ham 200 rupiya chandani yuborib qo'ydi. Bu kishi o'ta tavakkul qiluvchi kishidir. Agar uning uyidagi barcha anjomlarni ko'rsak, ehtimol u 50 rupiyadan oshmasa kerak. U zot alayhissalom davom etib shunday deydilar: u kishi qahatchilik kunlaridir. Dunyoviy tijoratda esa aniq inqiroz kuzatilmoqda. Yaxshirog'i shuki, biz diniy tijoratni qilaylik. Shuning uchun o'zimda nimaiki bor edi, barchasini yuborib qo'ydim, deb yozdi. Shunday qilib, o'z ehtiyojlarini inobatga olmay, diniy maqsadlar uchun o'ta zavq-shavq bilan qurbonlik qilgan boshqa ko'p kishilarning misollarini Hazrat Masih Maud alayhissalom o'z kitoblari va malfuzotlarida bayon etganlar. Hazrat Masih Maud alayhissalomning jamoati a'zolarining qurbonliklarida shunday oqlik borki, bir avloddan keyin ikkinchi avlod qurbonliklar qilib kelmoqda. Uzoq mamlakatlarda yashaydiganlar ham, keyinchalik jamoatga qo'shilganlar ham bu solih kishilarning qurbonliklarini eshitib yoki falon maqsad uchun shuncha qurbonlik kerak ekan degan xabarni bilib olib, Alloh taolaning kalomini eshitib, qurbonliklar ruhini anglab,
hayratlanadigan misollarni qoyim qilishadi. Boy badavlat kishilarga ko'ra o'rtacha ahvoldagi kishilar ko'proq qurbonliklar qilib, hayratlanadigan namunalarni ko'rsatishadi. Ular bizning arzimagan qurbonligimiz bilan qanchalik farq bo'lishini o'ylamaydilar. Aksincha ular Alloh taolaning va masalul ladzina yunfiquna amwalahum ibtigha marzatillah va tasbitan min anfusihim kamasali jannatin bi rawwatin asabaha wabilun fa'atat ukulaha zifain fa illam yusibha wabilun fatal wallahu bima ta'maluna basir. Kalomini anglab yetishadi. Ya'ni va Allohning roziligini istab turib, o'z nafslarini quvvatlantirish maqsadida sarf qiladigan kishilarning misoli tepalik joyda joylashgan bog'ning misoli kabidir. Unga jala quysa, u 2 barobar ko'p meva beradi va agar jala quymasa, u holda shabnamning o'zi ham yetarlidir va Alloh qilayotgan ishlaringizni teran kuzatguvchidir. Demak, kambag'al kishilarning qurbonligi shabnamga o'xshaydi. Ularning qurbonligi natijasida din bog'iga yetadigan ozgina namlik ham Alloh taolaning fazl marhamati bilan o'ta ko'p samarali bo'ladi. Biz kuzatamizki, kambag'al jamoat bo'lishimizdan qat'iy nazar dunyoning har bir joyida islomni yoyish va xalqqa xizmat qilish ishlarini bajarmoqdamiz. Yana Alloh taolo o'z fazl marhamati bilan ishlarimizga shunchalik baraka qo'shadiki, dunyo sizlar cheklangan sharoitlar bilan shuncha ko'p ishni qanday bajara olasizlar deb hayratlanadi. Bu shuning uchundirki, qurbonliklar qiluvchi bu kishilar Alloh taolo yunfiquna amvalahum ibtigha marzatillah deb misol keltirgan kishilar safiga qo'shilishga harakat qilishadi. Ular o'zlarining mollarini Alloh taolaning roziligi uchun sarflaydilar. Maqsad Alloh taolaning roziligi bo'lsa, unda ish ko'p samarali bo'lib, baraka ham ko'proq qo'shiladi. Men aytib o'tganimdek, bu qurbonliklarning misollari bugun ham uchraydi. Aksincha sanoqsiz misollar bor. Ulardan ayrimlarini taqdim etaman. Qodiyandan minglab kilometr uzoqda yashaydigan bir qiz haqiqiy islom, ya'ni Ahmadiyat og'ushiga kelganda uning o'y fikri qanday o'zgaradi? Qurbonlikning qanaqa idroki unga ato etiladi? Bu voqeani o'sha qiz tilidan eshitib ko'ringlar. Bu qiz Ugandada yashaydi. Savodsiz ham emas, universitetda tahsil olmoqda. U o'z hikoyasini yozib shunday deydi: o'tgan iyul oyida universitetga kirishdan oldin men bir oz narsalar sotib olishim kerak edi. Ammo bu narsalar uchun pul yetmasdi. Chandadan ham qarz bor edi. Demak, men u pulni chandaga berib qo'ydim. Alloh taolo albatta menga yordam beradi deb iymonim mustahkam edi. Men chandani to'lib xotirjam bo'ldim. Bir oydan so'ng universitet ochilishiga 3 kun qolganda mening bir kennoyim onamga telefon qilib, qachon universitetga borishimni so'radi va meni kechqurun o'z uyiga taklif qilib, menga ozgina pul berdi. U pul universitetdagi ehtiyojlarimdan ko'proq edi. U pul men chandaga bergan pulimdan 10 barobar ko'proq edi. Shunday qilib Alloh taolo mening duolarimni eshitib, men o'zim ham kutmagan joydan menga yordam berdi.
Yana Hindistondan bir kishi bor. U kishi haqida moliyaviy kotib Kamruddin sohib shunday yozadilar. Bu kishi Keraladagi Manjiri jamoatidan bo'lib, uning emlash tijorati bor. Men u kishidan vaqfa jadid chandasini olish uchun do'koniga bordim. U kishi mening ko'p mablag'im nasiyada sochilib ketgan, uni undirishim qiyin bo'lyapti dedi. Biroq shunga qaramay u bir katta pulga chek berib qo'yib, hozir hisobimda pul yo'q, men ertaroq pul to'lashim uchun duo qiling dedi. Moliyaviy kotib shunday deydi, keyingi kuni u kishi menga qo'ng'iroq qilib, Alloh taolaning fazl marhamati bilan chekni sizga berganimdan so'ng hisobimga katta pul tushgan. Shuning uchun siz bankdan pulni olavering dedi. U kishi davom etib shunday deydi, Alloh taolaning menga shuncha tez sharoitlarni yaratib bergani bu faqat chandaning barakasidir. Sharqiy Afrikaning Tanzaniya nomli mamlakatida yashaydigan bir beva ayolning misoli bor. U haqda u yerdagi amir sohib shunday yozadilar. Orangataundagi mahalliy da'vatchimiz bu beva ayol Amina sohiba oldiga vaqfa jadidning chandasini olgani bordi. U nihoyatda afsuslanib, hozir menda hech narsa yo'q. Biror imkoni bo'lsa, men o'zim borib to'lab qo'yaman dedi. Da'vatchimiz hali o'z uyiga yetib bormagan ediki, u ayol 10 ming shilling pulni olib keldi va shunday dedi. Bu mablag' bir joydan kelgan edi. Men o'yladimki, birinchi bo'lib sizlarga chandani to'lab qo'yay. O'z ehtiyojlarimni keyinchalik qondiraman. Men o'zi 25 mingga va'da qilganman. Qolgan 15 ming menga topilishi bilanoq olib boraman. Chunonchi 10 daqiqadan so'ng qolgan pulni yana olib keldi. U shunday dedi: Alloh taolaning muomalasiga qaranglar. Men Alloh taola yo'lida 10 ming berib ketgan edim. Hali uyga yetib bormasimdan Alloh taola menga 35 mingni yuborib qo'ydi. Undan 15 ming chanda qarzini to'lab, yana menda 20 ming qoldi. Uning iymonini shunday ziyoda bo'lishi faqat Alloh taolaning marhamati va chandaning barakasidir. Yana Markaziy Afrikaning Kongo nomli mamlakati bor. U yerdagi odamlarda qanaqa qurbonlik ruhi bor. Uning bir misolini taqdim etaman. U yerdagi da'vatchimiz Ramiz sohib shunday yozadilar. Kolon Bay jamoatining bir da'vatchisi Saidi sohib atrofdagi 5 jamoatga borib targ'ibot qiladi. Shu kunlarda u yerdagi vaziyat yomonlashgan. Mamlakat hamda xavfsizlik ahvoli nachar. Shunga qaramay u kishi o'z okrugidagi barcha jamoatlarga ish xizmati bilan bordi. Ahvoli o'rtacha bo'lishiga qaramay u kishi savob uchun yo'l kirani ham o'z cho'ntagidan to'ladi. Shu ish safarida u kishi 23 ming vaqfa jadid pulini to'plab olib keldi. Yana u kishi shunday deydi: Men eski Ahmadiyman. Men yoshlar uchun ibrat bo'lishim kerak. Endi u yerdagi Ahmadiylar qanchalik eski bo'lishi mumkin? Eng ko'pi bo'lsa 15-20 yil. U kishining yoshi 60 da, biroq mehnat bilan targ'ibot ishlarini qilib, shu bilan birgalikda kishilarning e'tiborlarini chandaga ham qaratadi. Hazrat Masih Maud alayhissalomni qabul qilgandan so'ng ana shu ruh ularda paydo bo'lgan. Ular uzoq joylarda istiqomat qilishadi. Bu hududlarda yo'llar ham yo'q. Suvloq o'lqa bo'lib, qayiqlarda safar qilishadi va oraliqlari ham uzoq.
Yana G'arbiy Afrikaning Benin nomli mamlakati bor. U yerdagi bir Ahmadiyning namunasiga qaranglar. Uning Ahmadiy bo'lganiga hali 1 yil ham bo'lmagan. Biroq uning qurbonlik ruhi va idrokining me'yoriga qaranglar. Aksincha u kishi eskilar uchun ham namunadir. U yerdagi da'vatchimiz Muzaffar sohib shunday yozadilar. Kartuniy hududidagi Dikambe qishlog'ida bu yil jamoat tuzilgan. Bu yerdagi yashovchilar ko'pincha baliqlarni tutib sotishib, tirikchilik qilishadi. Mahalliy da'vatchimiz qishloqliklarni chandaga chorlaganda moliyaviy jihatdan zaif bir Ahmadiy kishi darrov uning chorloviga labbay deb aytib, 1000 frank pulni taqdim etib, shunday dedi: "Mening sharoitlarim unchalik yaxshi emas, biroq jamoatga qo'shilib, uning biron bir chorlovidan mahrum qolishni istamayman." Yana xilofat bilan aloqa odamlarga xutbaning ta'siri va qurbonliklarga e'tiborlari qanday qaratiladi? Bunga G'arbiy Afrikadagi Burkina Faso nomli mamlakatga qarashli ba'zi yigitlarning misolini keltiraman. Ularning Ahmadiy bo'lganiga hali unchalik ko'p vaqt bo'lgani yo'q. Biroq ularning darajalariga boqinglar. U yerdagi da'vatchimiz Amin Buluch sohib shunday yozadilar: Bafura hududidagi ba'zi yangi va ba'zi eski Ahmadiy yigitlar huzurning 2016-yilning 30-dekabr kuni yangi yil haqida o'qigan xutbasidan so'ng darhol uyga borib, yangi yil tadbirlari uchun nimani to'plab qo'ygan bo'lsalar, uni olib kelib vaqfa jadidga berib qo'ydilar. Ular zamon xalifasi bizga yangi yilni nishonlash uslubini aytib berdilar. Shuning uchun biz bu pulni chandaga beramiz va kechasi tahajjudni ado qilib yangi yilni nishonlaymiz dedilar. Shunday qilib o'sha kuni ular taxminan 76,000 frank sifa chanda berdilar. Yana G'arbiy Afrikaning Côte d'Ivoire mamlakatidagi kichkina bir qishloqning yangi tuzilgan jamoatidagi odamlarning qurbonliklarini kuzatinglar. U yerdagi mahalliy da'vatchimiz Mamdu sohib shunday yozadi: Buaki hududiga qarashli Niya Vogo qishlog'ining odamlari shu yil jamoatga qo'shilgan. Ularning qo'shilganiga endi 1 yil bo'ldi. Men bu bayt qilganlarni vaqfa jadid hamda jalsa saloniga ishtirok etishga chorladim va ularga zamon xalifasi barcha Ahmadiylarning vaqfa jadid hamda tahrika jadidga qo'shilishlarini aytganlar dedim. Men o'ylagan edimki, ehtimol ayrim kishilar ozgina chandani to'lib qo'yishar. Zero u yerda kambag'al ko'p, biroq vaziyat uning aksi bo'ldi. Bu qishloqning taxminan har bir kishisi o'z vaqfa jadid chandasini to'ladi. Bir kishi nafaqat chandani to'ladi, balki 600 kilometr yo'l yurib jalsa saloniga ishtirok etish uchun Abujonga keldi. Qurbonlik hamda Alloh taolo muomalasining yana bir misolini taqdim etaman. Tanzaniya mamlakatida da'vatchimiz Yusuf Usmon sohib shunday yozadi: Bir Ahmadiy birodarimiz oyog'i ishlamay nogirondir. Shu nogironlik sababli u hech ish qila olmaydi. Tanzaniyaning ko'p hududlarida chiroq yo'q. Shuning uchun ba'zi kishilar kichik quyosh panellari orqali uylarida 1-2 chiroqni yoqib olishadi. Bu Ahmadiy birodarimiz ham kichkina bir quyosh panelini olib, kishilarning uyali telefonlarini zaryadlab beradi. Topgan daromadidan muntazam chandani to'laydi. Mahalliy da'vatchimiz e'tiborini chandaga qaratganda, u o'tgan 2 kunda 2000 shilling pul topganman. Uni men Alloh taolo yo'lida to'layman dedi.
Da'vatchimiz unga agar siz barcha pulni chandaga to'lib qo'ysangiz, unda bolalaringizga nimani yedirasiz deb savol berganda, u kishi Alloh taolo rizq berguvchidir, u o'zi sharoitlarni yaratib beradi dedi. Da'vatchi shunday deydi: men bergan puliga chekni yozganimda ko'p kishilar uyali telefonlarni zaryadlatish uchun uning oldiga keldilar va u to'lagan chandadan ko'proq daromad unga tushdi. Shunda u nogiron Ahmadiy da'vatchimizga shunday dedi: siz kuzatdingizmi? Alloh taolo chandani ado etishda qanchalik baraka qo'shgan, undan ko'proq mablag'ini qaytarib berdi. Alloh taolo qurbonlik qiluvchilarga qanday qilib ato etishi va ularning iymonini ziyoda qilishining yana bir misolini bayon etaman. Tanzaniya mamlakatiga qarashli Shiyanga hududidagi jamoatning bir kishisining o'g'li bezgak xastaligiga chalindi. Uni davolatish uchun cho'ntagida faqat 1500 shilling bor edi. Moliyaviy kotib uning uyiga borib e'tiborini chandaga qaratganda, u kishi darrov cho'ntagidagi o'sha pulni chiqarib moliyaviy kotibga berib qo'ydi. U kishi shunday deydi: men birinchi o'g'limni davolatish uchun pul qayerdan keladi deb o'yladim. So'ngra men Alloh taolaning yo'lida berib qo'ydim. U o'zi sharoitlarni yaratib beradi dedim. Chunonchi birozgina vaqt o'tgach boshqa shahardan uning katta o'g'li qo'ng'iroq qilib, men 80 ming shilingni yuborib qo'ydim dedi. Bu pulni u kishi o'sha kuni olib bolasini muolaja qildirdi. Boshqa ishlari ham hal bo'ldi va ehtiyojlari ham qondirildi. U kishiga Alloh taolo bir necha marotaba ko'prog'ini ato etdi. Bu voqeani u kishi boshqalarga ham aytib beradi. U yerdagi boshqa kishilarga chandaning ahamiyatini ham yoritib beradi. Yana G'arbiy Afrikadagi Mali nomli mamlakatining bir kishisining qurbonlik voqeasi bor. U yerdagi da'vatchimiz Ahmad Bilal sohib shunday yozadi: Sakasu hududidagi bir kishi 2013-yili Ahmadiyatni qabul qilgan edi. Ahmadiyatni qabul qilgan paytida moliyaviy qiyinchilikka duch kelgan edi. Qarzdor bo'lishidan tashqari boshqa oilaviy tashvishlari ham bor edi. Nafaqaga chiqish vaqti ham yaqinlashayotgan edi. Ahmadiyatni qabul qilgandan so'ng chandaning barakasini bilganda u kishi o'zi chandani muntazam to'lishiga ahd qildi. Chunonchi u kishi o'ylaganday qilib qiyin sharoitlarga qaramay o'zining kuchiga yarasha chandani to'lab turdi. U shunday deydi: chandaning barakasi bilan oz vaqt ichida men barcha qarzimdan qutuldim. Oilaviy tashvishlar ham barham topdi. Hukumat tomonidan darajam ko'tarilib, nafaqaga chiqish muddati ham uzaytirildi. Bu kishi endi vasiyat tizimiga ham qo'shilgan. Sierra Leonedan da'vatchimiz Munir Husayn shunday yozadi: Vaji bu hududidagi bir jamoatning bir Ahmadiy ayoli 4000 leon berishga va'da qildi. Daromadning bir yaxshi vositasi yo'q bo'lib, kichkina bog'chasi bor edi. Unda u kasova nomli ko'chatni o'tkazib qo'ygan edi. Uning ildizlari shakar qizilchaga o'xshash uzun bo'ladi. U iste'mol qilinadi. U uni sotib tirikchilik qilar edi. Chanda uchun belgilangan vaqt yaqinlashib, moliyaviy kotib chandani olgani borganda, u ayol chandani to'lash uchun yig'ib qo'ygan pulini biron bolasi olib sarflab yuborgan edi. U nihoyatda tashvishlandi. Endi uning iymon holatiga boqinglar. Uning bir o'g'li Aroq do'konida ishlar edi. Majburligi sabablimi yoki hali iymon keltirmagan edimi? U o'z onasiga men sizga pul qarz berib qo'yaman dedi. U ayol bu halol pul emas, men bu pulni chanda qilib bera olmayman deb qattiq inkor qilib qo'ydi. Ana shu narsa iymon uchun bo'lgan or namusidir. Alloh taolaning muomalasiga ham boqinglar. Insonning maqsadi Alloh taolaning roziligiga erishish bo'lsa, unda Alloh taolo ham boshqacha muomala qiladi.
Ana shu muddat davomida bir notanish kishi keldi. Uni bu ayol kishi tanimas edi. U kishi 10 million pulni unga berib qo'ydi. U ayol 4 ming o'rniga 10 ming leon chandani berib qo'ydi. Buni Alloh taolo faqat chandani to'lash uchun yubordi dedi va keyingi yilga ham u ayol kishi 10 ming leon berishga va'da qildi. Yana Sierra Leonedan da'vatchimiz Aqil sohib shunday yozadi: bu nomli hududidagi bir yangi bayat qilgan do'stimiz uzoq muddatdan beri yer bo'yicha muxoliflar bilan sudlashib kelayotgan edi. Muxolif guruhining tarafdorlari kuchli edi. Tashqi ko'rinishdan sudda yengib chiqishning iloji ko'rinmasdi. Ana shu kunlarda u kishi masjidda moliyaviy qurbonliklarning barakalari haqida ma'ruza eshitdi. U kishi shunday deydi: men moliyaviy qurbonliklarning barakalari haqida eshitib, men ham chanda berib qo'yaman. Ehtimol muammom hal etilar deb o'ylagandim. Bu yangi bayat qilgan kishi nasroniy edi. Chunonchi u kishi o'zining kuchiga yarasha chandani to'lab qo'ydi. Biroz muddat o'tgach suddagi ish u kishining foydasiga hal bo'ldi. Tashqi ko'rinishdan shunday bo'lish ehtimoli umuman yo'q edi. U kishi buning barchasi moliyaviy qurbonlikning barakasi sababli yuz bergan deb aytadi. Kongo Kinshasadan da'vatchimiz Shohid sohib shunday yozadi: bir ayol kishi kichik miqyosda tijorat qiladi. U shunday deydi: yilning boshida mamlakat ahvoli sabab tijoratim foydali bo'lmagandek ko'rinar edi. Biroq men yilning boshidanoq vaqfa jadid chandasini to'lab qo'ydim va Alloh taolo bilan qiladigan tijorat hech qachon ziyonga uchramaydi deb o'yladim. Alloh taolaning fazl marhamati bilan tijoratimdan foyda ko'rdim. Mamlakatning yomon ahvoliga qaramay tijoratimda hech ziyon ko'rmadim. Yana Ahmadiylarning qurbonligi boshqalarga qanaqa ta'sir o'tkazadi va bu narsa ham targ'ibot uchun yo'l ochib berish haqida voqea bor. Bangladeshning Amir sohibi shunday deydi: 3 kishiga biz targ'ibot qilib turar edik. Biroq hamma narsalarni yetkazib qo'yganimizda ham ular bayat qilishga tayyor emas edi. O'tgan juma kuni bu uchala do'st masjidga keldilar. Juma xutbasida vaqfa jadid haqida ta'kidlandi. Jumadan so'ng kishilar chandani to'lash uchun qatorlarga tizilib oldilar. Da'vat qilayotgan kishilar bu manzarani ko'rib, chandani olish uchun bizning mullalarimizning tomog'i va tili qurib qoladi. Shunda ham odamlar chanda bermaydilar. Bu yerda bir qisqacha e'lon qilindi va odamlar chandani berish uchun qatorlarda tizilib turib oldilar. Ana shu haqiqiy islomiy ruhdir dedilar. Chunonchi bu uchala do'st bu manzarani ko'rgach, o'sha zahoti bayt qilib vaqfa jadidga chandani ham to'lab qo'ydilar. Yana Benin mamlakatidan mahalliy da'vatchimiz Abdullah sohib shunday yozadi: men bir yangi bayt qilgan Papoza nomli jamoatga chandani to'plash uchun bordim. U yerda yangi bayt qilgan Hoji Abu Bakr sohib bu chanda qayerda va qanday sarf qilinadi deb so'radi. U moliyaviy tizimni yaxshi bilmagani uchun unga Ahmadiyya jamoati ana shu chandalar bilan masjidlarni bino qiladi, Qur'oni Karim tarjimalari va diniy kitoblarni chop etadi. Shuningdek, ana shu chandalar bilan shifoxonalar, maktablar va yetimxonalar quriladi. Qisqasi, chandaga beriladigan har bir tiyin xolisan diniy va xayriya ishlari uchun foydalaniladi deb xabar qilindi. Buni eshitib Abu Bakr sohib: mullalar mendan zakot va sadaqani olgani kelishadi, biroq ular bu pulning qayerda sarflanishini hech aytmaganlar dedi. Chunonchi shundan so'ng u kishi darhol chandani to'lab qo'ydi. Kelajakda men barcha chandalarga zavq-shavq bilan qo'shilaman dedi. Qisqasi, biz qaraymizki, Alloh taolo Hazrat Masih Maud alayhissalom jamoatiga qurbonliklarda ilg'or kishilar ato etmoqda. Ahmadiyatga yangi bayt qilishib, sanoqli kunlar ichida Alloh taolaning
dini uchun qurbonlik qilishga ularda jon kuyarlik paydo bo'lib qoladi. Bu narsa o'zida to'q kishilarni ham o'ylashga chorlaydi va ular uchun tashvishlanarli narsadir. Alloh taolo ularga farovonlik ato etgan. Ular boy mamlakatlarda yashaydilar, biroq ularning qurbonliklari arzimagan bo'ladi. Nima bo'lsa ham bu yerda ham ko'p qurbonlik qiladigan kishilar bor. Biroq dunyoning har bir joyida bunga unchalik e'tibor qaratmaydigan boy badavlat kishilar bor. Ular o'z e'tiborlarini bunga qaratishlari zarur. An'ana bo'yicha yanvar oyining 1-juma xutbasida Vaqfa jadid yangi yilining boshlanishini e'lon qilish usuli bor. Ko'pgina voqealardan chandaning ahamiyatini bildirish uchun men ozgina voqealarni aytib berdim. Endi men Vaqfa jadidning 60-yilning boshlanishini e'lon qilaman va o'tgan yildagi Alloh taolaning fazl marhamatlarini ham, ya'ni to'lamlari qanaqa bo'lgan, uni ham zikr qilaman. Vaqfa jadid yili 31-dekabr kuni yakunlanadi. 2016-yilning 31-dekabr kuni 69-yili nihoyasiga yetdi. Alloh taolaning fazl marhamati bilan hozirgacha tushgan hisobot bo'yicha dunyo jamoatlari 8 million 20 ming funt sterling qurbonlik taqdim etdi. Vaqfa jadidda o'tgan yili mablag'dan 1 million 129 ming funt sterling oshiqroq yig'ildi. Mablag'ni to'plash bo'yicha shu yil ham dunyo jamoatlari ichida Pokiston birinchi o'rinda, mahalliy pul jihatidan o'tgan yilga nisbatan ko'proq to'laydigan mamlakatlar ichida G'ona eng birinchidir. Undan so'ng Germaniya, undan so'ng Kanada turadi. Afrikadagi mamlakatlar ichida maqtovga loyiq mamlakatlar Mali, Burkina Faso, Liberiya, Janubiy Afrika, Sierra Leone va Benindir. Pokistondan tashqari pul to'plash bo'yicha chet mamlakatlar ichida birinchi 10 jamoat quyidagichadir: Angliya, Britaniya, Germaniya, Kanada, Hindiston, Avstraliya, yaqin sharqdagi bir jamoat Indoneziya, yana yaqin sharqdagi bir jamoat G'ona, Belgiya, Shveysariyadir. Jon boshi jihatidan Amerika birinchi o'rinda, so'ngra Shveysariya, so'ngra Finlandiya, Avstraliya, Singapur, Fransiya, Germaniya, Trinidad, Belgiya, so'ngra Kanadadir. Angliya birinchi o'rinda bo'lishidan qat'iy nazar jon boshi jihatidan to'lam bo'yicha orqadadir. Alloh taolaning fazl marhamati bilan bu yil Vaqfa jadid chandasiga 1 million 340 ming kishilar ishtirok etdilar. Bu son o'tgan yildagi sondan 105 ming ko'proqdir. Sonini ko'paytirish jihatidan Kanada, Hindiston, Britaniyadan tashqari Afrikadagi mamlakatlar Gini, Krakri, Kamerun, Gambiya, Senegal, Benin, Niger, Kongo-Kinshasa, Burkina Faso va Tanzaniya faol ishladilar. Nigeriya bu yil e'tiborlarini yaxshi qaratmagan, zero ularning soni ozaygan. Agar Nigeriyaning soni o'tgan yilgidek bo'lganda yoki yana bir mamlakatniki ko'proq bo'lganda edi, 1 million 300 ming o'rniga ishtirok etganlarning soni 1 million 400 ming bo'lar edi. Buning ma'nosi shuki, u yerda ko'p dangasalik ko'rsatilgan yoki hisobot to'g'ri yig'ilmagan. Jamoat a'zolari ularning ixlos va vafosida noqislik yo'q. Mayli u Afrikadagi mamlakat bo'lsin yo biron boshqa mamlakat bo'lsin, ularga to'g'riroq xabar yetkazilmagan bo'ladi va bunda umuman kotiblar tomonidan dangasalik qilinadi. Ravvadan bir kishi menga shunday deb xat yozdi: mahallaning prezidenti menga kelib,
siz vaqfa jadid bo'yicha va'da ham qilmagansiz va pulni ham to'lamagansiz deb aytdi. Men unga bu qanday bo'lishi mumkin? Men muntazam ravishda chanda to'layman desam, prezident ha shunday bo'ldi. Bizning vaqfa jadid kotibimiz nihoyatda dangasalik qilgan. U mahallaning hech bir kishisiga borib va'da olmagan va hech kim pulni ham to'lamagan dedi. Shu narsadan ma'lum bo'ladiki, kotiblarning yalqovligi sabab odamlar mahrum qoladilar. Xuddi shu ahvol Nigeriyada ham kechganga o'xshaydi. Bundan tashqari Amerikada ham son ozaygan, holbuki u yerda va Nigeriyada ham son ozayishning hech bir sababi yo'q. Zero son oshishi kerak. Biroq Amerika jonboshi jihatidan to'lam bo'yicha darajani ko'targan. Mashaalloh, u birinchi o'rindadir. Shuningdek, o'tgan yilga nisbatan ishtirok etgan kishilarning soni ozaygan mamlakatlar o'z kamchiliklarini qarab chiqsinlar. Odamlarda kamchiliklar yo'q, kamchiliklar esa mas'ullarda bo'ladi. Katta kishilarning chandasi bo'yicha bu ham vaqfa jadidning bir bo'limidir. Pokiston jamoatlari ichida birinchi o'rinda Lahor, ikkinchi o'rinda Karachi, bulardan tashqari Islomobod, Gujranwala, Gujarat, Multon, Umarkot, Hyderabad, Peshawar, Mirpur Khas, Okada, Dera Ghazi Khandir. Atfollarning chandasi bo'yicha Lahor birinchi o'rinda, keyin Ravva, keyin Karachidir. Undan keyin Sialkot, Rawalpindi, Gujranwala, Gujarat, Hyderabad, Dera Ghazi Khan, Kotli Azad Kashmir, Mirpur Khas, Multan va Bahawalnagardir. Umumiy to'lov jihatidan Angliyaning birinchi yirik 10 jamoati quyidagicha: Worcester Park birinchi o'rinda, keyin Fazl masjidi, Birmingham South, Putney, Rains Park, Bradford, New Malden, Glasgow, Birmingham West, Gillingham. Umumiy to'lov bo'yicha Angliyaning birinchi 5 mintaqasi London B, London A, Midland, North East, South regionlardir. Germaniyaning mahalliy amirliklar bo'yicha birinchi 5 jamoati quyidagicha: Hamburg, Frankfurt, Wiesbaden, Morfelden, Waldorf, Dizenbach. Umumiy to'lov bo'yicha Germaniyaning birinchi 10 jamoati quyidagicha: Rodermark, Neuss, Friedberg, Nida, Florheim, Hanau, Cologne, Koblenz, Jones va Mahdiabad. Umumiy to'lov bo'yicha Amerikaning birinchi 10 jamoati tartibi quyidagicha: Silicon Valley, Seattle, Detroit, Silver Spring, Central Virginia, Los Angeles, East, Dallas, Woolston, Philadelphia, Larlardir. To'lov jihatidan Kanadaning mahalliy amirliklar bo'yicha Calgary birinchi o'rinda, so'ngra Peace Village, Vaughan, Vancouver, Mississaugalardir. Kanadaning to'lov jihatidan jamoatlari tartibi quyidagicha: Hamilton East, Saskatoon South, Saskatoon North, Vander, Lloydminster, Ottawa West, Ottawa East, Barrie va Reginalardir. Kanadaning yoshlar chandasi bo'yicha birinchi 5 jamoati quyidagicha: Durham, Redford, Saskatoon, South Saskatoon va Lloydminsterlardir. Mintaqalar bo'yicha Calgary birinchi o'rinda, keyin Peace Village, Brampton, Vaughan va Westernlardir. Hindistonning birinchi 10 viloyati quyidagicha: Kerala, Jammu Kashmir, Tamil Nadu, Karnataka, Telangana, Odisha, G'arbiy Bengal, Punjab, Uttar Pradesh, Delhi, Maharashtralardir. Hindistonning birinchi 10 jamoati quyidagicha: Kerala, Calicut, Hyderabad, Pathapuram, Qadian, Kamal Town, Kolkata, Bangalore, Salor, Pingadilardir. Avstraliyaning birinchi 10 jamoati quyidagicha: Castle Hills, Brisbane, Logan, Mosden Park,
Paruk Pazet, Adelaide South, Plimpton, Canberra, Longwarm, Adelaide, Westlardir. Alloh taolo barcha ishtirok etuvchilarning mol va jonlariga cheksiz baraka qo'ysin va kelajakda bu ishga mas'ul kishilarga to'g'ri va faol ishlashga kuch-quvvat bersin. Ular kamchiliklariga barham berishga kuch-quvvat bersin. Ishtirok etuvchilarning soni oshishi kerak. To'g'ri, mablag' ham ko'payadi. Biroq har bir kishi oz pul berib bo'lsa ham ishtirok etishi shart. Hozir men namozdan keyin ikki g'oyib janozani ham o'qitaman. Birinchi janoza Mirza Halil Ahmad sohibning turmush o'rtog'i Asma Toyra sohibanikidir. U 2016-yilning 23-dekabr kuni 79 yoshida Kanadada vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rajiun. 1935-yilning iyun oyida Bhagulpurda tavallud topgan edi. Otasining ismi Abdul Boqi, onasining ismi esa Safiya Xatun sohiba edi. Otasi uzoq muddat Kunri shahridagi jamoat zavodida ishlab turdi hamda uzoq muddat Kunridagi jamoat prezidenti bo'lib ham xizmat qildi. Buvasi Ali Ahmad sohib Hazrat Masih Maud alayhissalomning quliga bayat qilgan edi. Uning bayat voqeasini Amtun Nur shunday aytib beradi. U kishi Qodiyonga kelganda 9-sinfda o'qir edi. Qodiyonga ketayotganida Amritsar poyezd vokzalida Mavlaviy Muhammad Husayn Batalaviy uni to'xtatishga harakat qildi. U kishi Mavlaviy sohibga shunday dedi: "Mening onam Quyosh va oyning tutilish nishonini amalga oshganida meni tadqiqot uchun Qodiyonga yuborgan. Sizning bu ishingiz natijasida menga Mirza sohibning haqqoniyligi oydinlashdi. Zero sizga o'xshagan katta mulla biron bir yolg'onchi payg'ambar uchun o'z vaqtini zoya qilishi mumkinmi? Sizning bu yerda aylanib yurishingiz va vaqtingizni zoya qilishingiz Mirza sohibning haqqoniyligiga dalildir." Asma sohiba 1964-yilning 6-yanvar kuni Mirza Halil Ahmad sohibga turmushga chiqdi. Mirza Halil Ahmad sohib Hazrat Muslih Maud roziyallohu anhu o'g'li bo'lib, Hazrat 1-xalifa roziyallohu anhu qizi Amtal Hayning ham farzandidir. Asma Tohira sohiba Lajna-i Muallada umumiy kotib, keyinchalik mehmondorchilik bo'yicha kotib hamda xalqaro targ'ibot qilish hayatining a'zosi sifatida ham xizmat qilishga kuch-quvvat topgan. Asma Tohira sohibaning otasi 1975-yili vafot etgandan so'ng onasi u bilan birga yashagan. Asma Tohira sohiba mening keninoyim bo'lgan. Shu jihatdan men bilaman, u ayolning o'z turmush o'rtog'i, qarindoshlari, qolaversa qayn opa singillari va boshqa qarindoshlari bilan nihoyatda mehr muhabbat aloqasi bor edi. Shu kunlarda u Kanadada yashar edi. Uning xastalik kunlarida Kanadaga borganimda uchrashib keldim. U shunchalar kamtar ediki, o'rnidan qimirlay olmasdi. Biroq shunda ham uydagilariga mening kiyimlarimni tayyorlab qo'yinglar, ehtimol huzur meni uchrashuvga chaqirib olar dedi. U meni uchrashuv uchun chaqirtirishning o'rniga o'zi meni chaqirishimga umid qilib turgan edi. Qisqasi, men u bilan uchrashib keldim. U nihoyatda quvondi. Uning farzandlari yo'q edi. Opa singillardan birining 5 yashar qizini asrab olgan. U qiz shunday deydi: "Meni o'z bolalaridek parvarish qildi. Meni turmushga chiqarish paytida ham barcha ehtiyojlarimni qondirdi. Qo'lidan kelgancha meni tarbiyaladi. Men xavotirlanganimda duo qiling, Xudo xolasa bu muammo yechiladi" deb aytar edi. Duoga qattiq ishonar edi. Bolalarni sevib, ularni tarbiyalashga o'zgacha e'tibor qaratib, bolalarni masjidga olib boring,
Zero bolalarni masjid bilan band qilib tursangiz, bolalar hech o'zgarmay, zoya bo'lmaydi der edi. Jamoat bilan bog'lanib turishini doimo tavsiya qilar edi. Mazkur qiz shunday deydi: meni vasiyat tizimiga qo'shilishiga undadi va jamoat bilan doimo bog'lanib turishga nasihat qilib turdi. Xizmatchilar bilan doimo yumshoq muomala qilar edi. Uyda bir xizmatchi qiz bor edi. Mendan so'ng bunga qarab turing. Men qurib bergan uydan uni chiqarmaysiz deb tayinladi. Alloh taolo marhuma bilan mag'firat va rahim muomalasi qilsin. Ikkinchi janoza Chaudhary Hamid Nasrullah Xon sahibniki bo'lib, u kishi 2017-yilning 4-yanvar kuni Lahor shahrida 83 yoshida vafot etdi. Inna lillahi va inna ilayhi rojiun. Chaudhary Hamid Nasrullah Xon sahibning buvasi Chaudhary Nasrullah Xon sahib Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi edi. Onasi tomonidan buvasi Chaudhary Fateh Muhammad Siyal bo'lib, u kishi ham Hazrat Masih Maud alayhissalomning sahobasi edi. Otasi Chaudhary Muhammad Abdullah Xon sahib uzoq muddat Karachi jamoatining amiri bo'lib ishlagan. Chaudhary Zafrullah Xon sahib marhumning amakisi hamda qaynotasi edi. 1964-yili Hamid Nasrullah Xon sahib Chaudhary Zafrullah Xon sahibning qizi Amtal Hayga uylandi. Uning farzandlari Mustafa Nasrullah Xon, Ibrahim Nasrullah Xon, bu kishi 16 yoshda vafot etgan edi, hamda Oysha Nasrullah Xon nomli bir qizi bor. Chaudhary Hamid Nasrullah Xon sahibga turmushga chiqqan Zafrullah Xon sahibning qizi oldin doktor Ejozul Haqqa turmushga chiqqan edi. Undan uning ikkita farzandi Muhammad Fazlul Haq va Ahmad Nasrullah bor edi. Ahmad Nasrullah 1994-yilning 5-fevralida Lahorda shahid qilindi. Hozir marhumning ikkita o'g'li va bir qizi mavjud. Hamid Nasrullah Xon sahib rafiqasining oldingi turmushidagi farzandlarini ham o'z bolalaridek mehr muhabbat bilan parvarish qildi. Uchinchi xalifa 1975-yili u kishini Lahor shahridagi Ahmadiya jamoatiga amir qilib tayinladi. Alloh taolaning marhamati bilan u kishi 34 yil Lahor jamoatiga amir bo'lib turdi. U kishining tobi qochib turgan edi. 2009-yili men undan amirlik ishini davom ettira olasizmi yoki yo'qmi deb so'raganimda, u kishi amirlik ishi o'ta keng, men uni yaxshi boshqara olmayman deb uzr so'rab oldi. Shundan so'ng Shayx Munir sahib amir etib tayinlandi. U kishi 2010-yili shahid bo'ldi. Hamid Nasrullah sahib 2009-yilgacha amir bo'lib turdi. 74-yili jamoatga qarshilik bo'lgan paytida u kishi amir emas edi, biroq 3-xalifa unga ko'pgina mas'uliyatlarni topshirgan edi. U barcha ishlarni nihoyatda go'zal uslub bilan amalga oshirar edi. 74-yili viloyat sudida tadqiqot komissiyasi tuzilganda bu kishi ham ko'p xizmat ko'rsatdi. 84-yilgi sinov davrida Lahordagi shariy sudda ish ko'rilayotgan paytda ham u kishi ko'p xizmat qildi. Bu kishi shu e'zozga ham ega bo'lganki, 4-xalifa hijrat qilgan paytida Ravvadan Londongacha birga kelgan. Aksincha mening bilimim bo'yicha Ravvadan Karachi shahrigacha ham huzurning mashinasini u kishi haydab kelgan. Uning amirlik davrida Lahordagi masjid kengaytirilgan va bu kengaytirilish ishlari hozirgacha davom etmoqda. Bu davrda Lahorda go'zal masjidlar ham qurildi va Lahordagi jamoat ko'p moliyaviy qurbonliklarni qilishga ham kuch-quvvat topgan. O'tgan 32 yildan beri bu kishi Fazli Umar nomli jamg'armaning prezidenti bo'lib ham xizmat qildi. Men aytganimdek 84-yili 4-xalifa bilan birgalikda Pokistondan Angliyaga hijrat qilish saodatiga ham ega bo'lgan. Ian Edison
ham bu narsani o'z kitobida zikr qilgan. Lahor jamoatidagi umumiy ishlar bo'yicha kotib Chaudhary Munavvar sohib shunday deb yozadi: Hamid Nusrulloh Xon sohib o'zi bilan birga ishlaydigan kishilarni o'z qarmog'iga olar, ularning mayda-chuda ehtiyojlarini ham inobatga olar edi. Undan qandaydir maslahat so'raganimizda nihoyatda muhabbat bilan maslahat berar edi. Men 9 yil Lahor rayoni xuddomlarining rahbari bo'lib ishladim. Ular hech qachon bizdan norozi bo'lgan emas. Xudamul Ahmadiyya ishlarida ko'p yordam berar edi. Xudamul Ahmadiyyaning yig'inlarini Lahor shahridan tashqarida o'tkazishga to'g'ri kelganda bizga har bir soha bo'yicha rahnumolik qilib turdi. Chaudhary Hamid Nusrulloh Xon sohib nihoyatda yaxshi ma'mur edi. Ishni o'z vaqtida qiluvchi va jamoatlarga ish safari bilan borar edi. Boshqa jamoatlarning prezidentlari bilan shaxsiy aloqasi bor edi. Majlisi omila a'zolarini o'ziga do'st va yordamchi deb bilar edi. Hakim Tariq sohib u kishi haqida shunday yozadi: Xilofatga itoat u kishida lim-olim edi. Jamoat xizmatchilari bilan nihoyatda mehr muhabbat bilan muomala qilar edi. Ularga ishonib, ularni hurmat qilar edi. Men qancha vaqt Pokistonda noziri ola bo'lgan bo'lsam, u kishi amir sifatida men bilan to'liq hamkorlik qilib, mukammal itoatda bo'lib turdi. Noziri ola sifatida ishlaganimda ham, xalifa bo'lganimda ham u kishi amir sifatida nihoyatda yordamlashib turgan va itoat shijoati bilan to'la edi. Lahor rayonidagi amir sohibning o'rinbosari polkovnik Naim Siddiqiy shunday yozadi: u kishi xilofat bilan bo'lgan o'zining aloqasi hamda voqealarini aytib berganda uzoq davom etar edi. Bir marta Hamid Nusrulloh sohib o'zining biron bir ishi bilan Bahovulpur shahriga ketayotgan edi. Yo'lda u kishiga 3-xalifaning Ravvaga keling xabari yetganda u kishi o'z ishini tashlab darhol yo'lga chiqib bomdod namozidan oldin Ravvaga yetib keldi. U kishi yetib kelib tashqarida aylanib yurdi. Tahajjud va bomdod namozi oralig'ida huzurga men keldim degan xabar yetkazdi. Kambag'allar uchun o'z nomidan, o'z turmush o'rtog'i nomidan, otasi nomidan va Chaudhary Zufrulloh Xon sohib nomidan stipendiyalarni berar edi. Birovdan ariza tushganda uning ustiga bunga mening hisobimdan yoki turmush o'rtog'im hisobidan yoki biror boshqa hisobidan to'lib qo'yinglar deb yozib qo'yar edi. Polkovnik Naim sohib Hamid Nusrulloh Xon sohib Lahordagi Ahmadiyya jamoatining tarixi edi deb to'g'ri yozgan. Qisqasi u kishida rahbarlik salohiyati bor edi va undan to'g'ri foydalanar edi ham. Men aytib o'tganimdek, u kishi Fazli Umar jamg'armasining 32 yil prezidenti bo'lib ishlagan. Mazkur jamg'armaning kotibi Nasir Shamma sohib shunday yozadi: Fazli Umar jamg'armasida Hazrat Chaudhary Zafrulloh Xon sohibning vafotidan so'ng 1986-yili u kishi prezident etib tayinlandi va oxirgi paytgacha 32 yil Fazli Umar jamg'armasining prezidenti sifatida xizmat qilishga kuch-quvvat topdi. Nihoyatda hamdard, g'amxo'r, shafqatli, yumshoq ko'ngil, ochiq yuzli inson edi. Aloqalari nihoyatda keng bo'lib, bu aloqalarni doimo jamoatning foydasi uchun qo'llanar edi. Nihoyatda samimiy, fidoi jamoatning xodimi va xalifalarning yordamchisi, xilofat uchun or namusli, vafodor inson edi. Xastaligi hamda zaifligiga qaramay, jamg'armaning majlislariga ishtirok etar edi. Nihoyatda to'g'ri maslahat beruvchi va masalani anglab yetuvchi edi. Alloh taolo tomonidan ato etilgan salohiyatlar bilan masalaning mohiyatini bilib olib, o'zaro maslahat bilan qaror chiqarar edi. Mirza Nadim sohib u kishi haqida shunday deb yozadi:
Hamid Nusrullah Khan sahib o'zi menga shunday deb aytib bergan: men 75-yili jamoatning amiri etib tayinlanganimda nihoyatda tashvishlanib, Ravvaga borib 3-xalifa bilan uchrashish uchun xabar yetkazdim. 3-xalifa meni chaqirib, nima sababdan keldingiz deb so'raganlarida men bu lavozimga loyiq emasman dedim. 3-xalifa shunday dedi: mayli, taom vaqti bo'ldi, birinchi ovqatlanib oling. Men ovqatlanayotganimda ham o'z gapimni takrorlab turdim. Shundan so'ng 3-xalifa mening yelkamga qo'l qo'yib, sizni zamon xalifasi amir etib tayinlagan va Alloh taolaning xalifasi yaxshiroq biladi dedilar. Amir sahib shunday deydi: bundan keyin eng qiyin vaziyatlar ham paydo bo'lgan. Biroq Alloh taolaning marhamati bilan men hech qachon tashvishlanmadim. Xilofatning duolari bilan barcha ishlarim bo'lib turdi. Alloh taolo u bilan mag'firat va marhamat muomalasini qilib, darajalarini yuksaltirsin. Farzandlarini ham xilofat va jamoat bilan bog'lab tursin va uning solih amallarini davom ettirishga kuch-quvvat ato etsin. لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.